alloh silarga riziq qilib bergan halol pok narslardan yanlar silar iymon keltirgan allohdan qo'rqinglar alloh silarni savallik bilan qilgan qasmanglar uchun javobgarlikqa tortmaydi lekin qasddan qilgan qasmanglar uchun javobgarlikqa tortidi bunda qasamni buzsanglar uning kaboriti oilanglardagilarga beradigan 30 darajalik tamoq bilan 10 miskinni bir vaqt hizolantirishdur yoki ularga bir qurdin kiyim berishdur yoki bir qulni ozod qilishdir kimki bundaq qilishga kuchi yetmasa uch kun ro'za tutishi lozim mana bu silar qasam qilg'andi buziyotgan qasminglarning kaforatidir qasminglarga rioya qilinglar sizlarning shukur qilishinglar uchun alloh oyatlarni sizlarga ana shundaq bayon qilidi ey iymon etqanlar aroq ichish qimor o'ynash mabud qilib tiklangan narsalarga cho'qinish pal o'qlar bilan pal selish faqat shaytonning ishi pasqana qılıqlardır. Bəxtə iriləşcilər üçün şeytanın işidən yiraq bulunlar. Şeytan haraq qimar arqılıq arağlarda düşmənlik, öçməlik doğdurmaqçı. Sizlərni namazdan və Allahnı yad etişdən təsihmaqçı buludu. Sizlər əmde haraq bilan qimardan yanmamısınızlar. Allahqa və peyğəmbərə itoat qılınlar. Asiilik qılışdən hazır ayılınlar. Əgər itoat qılışdən başdartsanlar, bilinlər ki alchimizning mas'uliyati faqat dinni tushunishlik qilib yetkizishdir iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar agar haromdin saqlansa imanidi ching turib yaxshi amallarni qilsa andin haromdin davomliq saqlanib iymanidi ching tursa undin haromdin izhil turda saqlansa va yaxshi amallarni qiladigan bo'lsa ularning harom qilinishdan ilgari yegan ichganlarida ularga hech gunoh bo'lmaydi Allah taat ibadetni mükəmməl qılğuçuları da yaxşı görürdü. İyi iman etqanlar, xilvətdə Allahdan qorxıdıqanları ayırış üçün Allah sizləri quluğlar və nəizənglər bilan ovlındıqan az dolu ov bilan çöqüm sinaydı. Kimki bunundan kəyin həddidən aşsa, yəni ihramda durub ov ovlusa, onun qatlıq azab var. İyi iman etqanlar, sizlər ihramda durub ov heyvanlarını öldürmənglər.

Kimki bu günahını qaytə ötküsə, Allah onu cəzalaydı. Allah qalıbdır, günahkarları cəzalığucudur. Sizlərnin və yoloquclarının menfəətlinməsi üçün sizə dəniz heyvanlarını tutuş və onları yeyiş halal qılındı. Sizlər ihramda bolğan vaxtlarınızda quruqluq heyvanlarını ovlaş sizə haram qılındı. Sizlər dərgahı toplandığan Allahdan qorxuğlar. Allah hörmətlik Əykəbini, Həccini, qurbanlığını kurballık malları esip kuyulgan boyunçuklarını, insanların dünya ve ahiretlik işlerinin tutkısı kıldı. Bu Allah'ın asmalardaki ve zemindeki nerslerini bilip durduğu Allah'ını ve Allah'ın her şeyini bilgücü işkellikini silerinin bilişinler üçündür. Bilinler ki Allah hakikaten azabı kat tıksatdır. Şeksiz ki Allah nahaydı mağbiret kılığı uçudur, nahaydı payg'ambarning mas'uliyati faqat dinni yetkizishdir alloh silarning oshkori va yushirin qilayotgan ishinglarni bilib turudi ey payg'ambar ularga aytginki garchi napak narslarning ko'pligi seni hayron qoldirsimi napak bilan pak barovar bo'lolmaydi undaqda aql egiliri nijot tepishinglar uchun allohdan qo'rqinglar ey iymon etqonlar oshkori qilinsa ya'ni javob berilsa silarni bearam qilib qo'ydigan narsalar to'g'uriliq sual so'rimanglar agar qur'on nozil bo'liyotgan chag'da ular to'g'rilik so'risanlar silarga hukmi bildiridi alloh bunndan burun so'ri'anlarilarni kahuratdi alloh nihoyati mag'firat qilg'uchidir jazolashga oldirab ketmaydigan zаtdir silardan burun o'tgan bir qavm payg'ambardan shundoq masalalarni so'rigan edi javob berilgandan keyin ular uni inkor qildi alloh bahira soiba vasiya va hamnomli togilarning hech birini butlarga atashni buyurgan emas lekin kopirlar allohning nomidan yolg'onni to'qivatidu ularning to'lisi aqlini ishlatmaydi bu oyatda tilga ilingan bahira bashni tuqqan bashingizni tish tuqqan hingon togi bo'lib jahiliyat arablari bu togini quliqini tilib anselib qo'yib ishlatmay o'z mayligi quyib beradidi o'xshash ayati tilga aylangan soiba bo'lsa ilohlarga atalgan ish togi bo'lib minilmayi qirqilmayi ain qyb beriladidi holagan joyda otlayi suti musafirlarga beriladidi amma vasiya bo'lsa arkak va tishi ikkini bir vaqtda tuqqan hingan togi bo'lib jahiliyat arablari uni arkiga quyib beradidi va ilohlarga xos qiladidi ammo bu oyatniki ham bo'lsa

va payg'ambar bayon qilgan hukmga amal qilinglar deyilsa ular ota bovularimizning tutib mangan yo'li bizga kufoya deydi ularning ota bovulari hech narsa bilmaydigan va hidoyat topmagan tursumi ularga agishamdu e İy iymon etqanlar silar o'zilarni gunohdan saqlanglar silar qachonki to'g'ri yo'ldi mansanlar to'g'ri yo'ldan adashganlar silarga ziyon yetkazolmaydu Həmməңlərin qayıtdığı yer Allahın dirgahıdır. Allah qılğan əməllərinizi sizə öyüt verir. İman etdqanlar, aranızdan biri ölüdüyün çığıdı vəsiyyət qılmaqçı bolsa, onun işçilərdən adaletlik 2 kişi guvah olsun. Yaxı sizlər səfərdə bulub beşinlərə ölüm dəhşti kəlsə, 2 müsəlman guvahçı tapılmazsa, başqa dindikilərdən 2 kişi guvah olsun. agar silar boshqa dindagi ikki guvohchining rostkilligqidan gumonlansanglar namozdan keyin ularni elib qilinglar ular biz guvohlik beradigan ashu kishilar bizning yiqinimiz bo'lgan taqdirdamu qasmimizni hech narsaga sotmaymiz alloh raziligi uchun bo'lgan guvohlikni yoshirmaymiz agar uni yoshirsak biz albatta gunohkorlardan bo'limiz deb allohning nomi bilan qasam qilsin

bu usul guvohchilarni ang to'g'ri guvohlik beradigan qilishga yoki qilgan qasminin varislarning qasmi bilan rad qilinishidan qo'rqidigan qilishga ang yaqindir allohdan qo'rqinglar allohning amriga quloq siylanglar alloh posiq qavmni hidoyat qilmaydi ey insonlar qiyomat kunini unutmanglarki alloh u kunda payg'ambarlarni yig'ib silar qavminglarni iymonga da'vat qilganda Onlardan qandaq cavabqa eği bolğan idinlar, dep soraydı. Onlar, sən bildirdigəndən başqa biz heç nəsi bilməymiz. Şəksiz ki, sən gayıpları nihayət übdən bilgüçsən, deydi.